Ko'zida. Aka, ko'tidan olov chiqsin. 12lik test. Ozgina yana bir urim bo'ldi. Qochma. Qochma. Qochma, opangni sikin. Qo'lingni ol. Bosta. Qo'lingni ol. Qo'lingni ol. Bo'lsa, mashinaga. Opangni sikin. Opangni sikin. Kuch bilan urganda o'ldimi? Opangni sikin bilan. Ha, onangni o'zim urganday bo'lyapman. O'zi bular ham bir o'ng'ayini topib urolmay yuradi, tepolmay. Короче, jigarlar, ekran zapis qo'shinglar, men bitta telefon berib yuboraman hozir bir bitta akaga. Onangni sikin. Bitta yutib bermadingizlar, akalar. Bitta yutib bermadingizlar-da. Bu haromzoda bu urib it emgana. Yutib bersangizlar bo'ladi u, biroq. Ha, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Xudoga shukur. Mana o'sha kecha qayerdan kelasiz? Navoiydan. Mana mashina nomeri. Kobul. Mana 85. Mashina nomeriga Navoiydan kelyapman. Navoiydan. 85. Assalomu alaykum. Kecha Qarshidan kelgunimcha hamma yoqqa podpiska bo'lganman, u bo'lganman, muxlisizman dedi. Mana hozir kuzatib ham o'tiribman. Ana bu telefon beryapman. Mana yangi telefon. Ichida yo'q dedingmi sen haromi? Ha, yo'q ichiga. Ochib ko'ring ha, mana sizga mana. Buni ham sotib olgansan, bu bolaga bir 100-200 ming so'm bergansan, shu yerda yurgan ushagansan sen. Nomerda 85 Navoiydan kelyapman. Bu qanaqa telefon bu? Mana bu. U kishi qayerdalar? Escobar. Eskobar Toshkentda. Aziz akam, nima kerak zombini? Zombini naradi. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Ishlaringiz yaxshi? Mana. Yaqindan o'tib. Ha, sizdan sizlar. Honor 5 mi bilan? Mana telefon. Bor, haqqoniy. Ishoninglar. Bo'lim xush kelibsizlarga. Rahmat akajon. Joni sog' bo'lsin.